Barcha muxlislarimga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga ko'k no'xat konservasini tayyorlashni ko'rsatib beraman. 15 yildan buyon sotib olmayman, faqat mana shu retsept asosida tayyorlayman. Ta'mi magazindagi ko'k no'xat bilan bir xil. Birinchi bo'lib chayni sodada yuvib olingan bankalarni qasqonga terib olaman. Suv qaynab turgan bo'lishi kerak. Bankalar 40 minut sterilizatsiya qilinadi. Bankalarni aynan chayni sodada yuvib olishlarini maslahat beraman, chunki moyishi sredствоlar ichlarida qolib ketadi, ketmaydi ichlardan. Ko'k no'xatni yaxshilab tozalab 3 marta yuvib oldim. Bu 4-marta yuvilishi. Ko'k no'xatda ko'ryapsizlar, hech qanaqangi ortiqcha narsalar yo'q. Faqat no'xatni o'zi qoldi. Shu darajada tozalab yuvish kerak. Mana shu chovlida yuvish usuli juda ham oson usul. Chovlni orasidagi setkalardan hamma musullar chiqib ketadi. Har 1 kilogramm garoh uchun, ya'ni no'xat uchun 1 litr suv kerak bo'ladi. Bitta hozir 4 litr suvlarni yaqindan ko'rsatdim, tushunarli bo'lishi uchun. 1000 milligram yozilgan. Ko'k no'xat 3 kilogramm 800 gramm 6 1 litrlik banka uchun. Mana suvlarni hammasini quyib oldim. Endi tuz, shakarlarni o'lchab olish kerak. 160 gramm shakar, 80 gramm tuz. Choy qoshiqni uchida limonli kislota solinadi. 4 ta choy qoshiqni uchida solaman. Demak, 1 litr suvga kerak bo'ladi 40 gramm shakar, 20 gramm tuz va bitta choy qoshiqni uchida limonli kislota kerak bo'ladi. Mana shu me'yorni 4 ga ko'paytirib olganman. Shunda 160 gramm shakar, 80 gramm tuz, 4 ta choy qoshiqni uchida limon kislotasi. O'lchab olingan hamma mahsulotlarni 4 litr suvga mana soldim hammasini. Marinadni qaynatishga qo'yaman. Mana qaynab chiqdi, marinad tayyor bo'ldi. Ko'k no'xatni solib, albatta idishni qopqog'ini yopib qaynatilishi shart, chunki suvni yuzidagi ko'k no'xatlar pishmay qoladi. Ko'k no'xat qaynab chiqdi. Qaynab chiqqandan so'ng 15 minut qaynatiladi. Albatta soatga qarab qo'yinglar. O'rta olovda qaynatiladi. Ko'piklari bo'lsa olib tashlash kerak. Endi krishkalarning ustiga qaynab turgan suv quyib olaman. 15 minut o'tdi. Ko'k no'xat mana tayyor bo'ldi. Ko'k no'xatni bitta bankaga yetarli suzib olaman. Sababi mana shu bug' bilan, ya'ni par bilan ko'k no'xat tarkibidagi suv chiqib ketadi. Ozginadan keyin ko'k no'xat razmeri kichrayib, so'lib qotib qoladi. Idishni qopqog'i yana albatta yopib qo'yiladi. 6 ta 1 litrli bankada konserva tayyorlayapman. Shuning uchun har bitta bankaga 650 gramm no'xat solaman. Ko'k no'xat solingan sitaga, ya'ni suzgichga e'tibor beringlar. Chovlida olib, yana suzgichga soldim. Suvi umuman qolmasligi uchun. Mana shu suzgichlarni qaynatib olish kerak. Konservatsiya yaxshi saqlanadi. Bankalarni yuvish uchun albatta yangi gubkadan foydalanishni maslahat beraman, chunki bu konservatsiya. Ko'k no'xatni ikkinchi usuli bor, ya'ni bankalarga shoshmay solish usuli. 15 minut qaynatilgan ko'k no'xatni 70 gradusgacha sovutib olish kerak. Qopqog'i yopiq holatda. Keyin shoshmay 650 grammdan solsanglar bo'ladi. Chunki par anchagina ketgan bo'ladi. Garoh uchun mayda tuz umuman ishlatmayman, sababi mayda tuz sho'r bo'ladi. Shakarga e'tiborli bo'lish kerak. Chunki shakar o'ziga ozgina namlik shimib olgan bo'lsa, grammida farq qiladi. Garohlarning mazasi uncha yaxshi o'xshamaydi, chunki suv tegib, namlik tegib og'irlashgan shakar og'ir bo'ladi. Quriganiga yana yengil holga qaytib qoladi. Limonli kislota, limon kislotasi demak, shakarga o'xshab yaltirab turganini ishlatish kerak. Agar limon kislotasi ko'p solinsa, ta'mi o'xshamaydi, chunki bu garohning mazasi magazindagi bilan bir xil. 1 choy qoshiq silliq limon kislotasini 8 ga bo'lib, mana shuni bir qismi solinadi. Endi bankalarga quyish uchun marinad tayyorlab olaman. 3 litr suv kerak bo'ladi. Bir 120 gramm shakar, 60 gramm tuz va 3 ta choy qoshiqni uchida limon kislotasi. Tuz, shakar, limon kislotasini 3 litr suvga solaman. Qaynab chiqqandan so'ng olovni o'chirish kerak. Agar uzoqroq qaynasa, marinad kamayib ketadi, bankalarga yetmay qoladi.
Marinad mana qaynab chiqdi. Endi olovni o'chiraman. Kamayib ketib yetmay qoladi. Qasqonga garoq solingan bankalarni qo'yib olaman. Bankalardan bittasini olib taroziga qo'yib olaman. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Mana qaynab chiqqan marinadni quyib olaman. 450-455 gram marinad ketadi. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun taroziga qo'ydim. O'zim boshqacha usuldan foydalanaman. O'zimning uslubimni tushuntirib beraman. Qasqonda suv qaynab turgan bo'ladi. Bankalarni qasqonga terib olaman. Mana shu holatda bankalarga to'la qilib marinadni quyib olaman. Ko'rdinglar, juda ham to'la qilib quyaman. Sababi 50 minut sterilizatsiya bo'ladi. Mana shu vaqtda marinad kamayib ketadi. Mana ko'ryapsizlar qanaqa qaynab turibdi. 50 minutda garoq pishib bo'ldi. Mashinkada qotirib oldim. Sovigandan so'ng xolodilnikda saqlayman. Fevral oyida jo'xori konservasini xolodilnikdan oldim. Lekin ishlatishga vaqtim bo'lmadi. Bir hafta davomida oshxonada turdi. Qarasam, suvlar loyqalamayapti. Garoqni ham xolodilnikdan olib qo'ydim. Haligacha oshxonada turibdi. Suvlar loyqalamagan. Jo'xorini ham ko'knoxatni ham. Demak, qanchadir muddatdan so'ng xolodilnikdan olib xona haroratida saqlasa, bemalol turar ekan. Aniq vaqtini bilish uchun endi sinovdan o'tkazaman. Yana ko'rishguncha salomat bo'linglar.